Assalomu alaykum, Salom To'rtko'l kanali obunachilari. Bugun haftaning ikkinchi kuni, 6 may sanasi. Bugungi sana bilan bugungi videomizda topchan narxlarini bilib berishga harakat qilamiz. Ko'pchilik so'rab turibdi, kommentariyada yozilib turibdi. Sizlar so'ragan narsalarni qo'ldan bilib berishga harakat qilamiz deb har videoda aytamiz. Shuning uchun kommentariyada fikrlaringizni yozib ketsangizlar, xudo xohlasa so'ragan videolarni qo'ldan ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Bugungi videomizda topchanning shunday sezon boshlandi уже, ko'chada yotishingiz mumkin, yoki ko'chada ovqat choy poy ichishingiz mumkin. Shularning baholarini, razmerlari bilan baholarini aytib o'tamiz. Adresini aytib o'tadigan bo'lsak, adres Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Qo'sha Darvoza desak ko'pchilik biladi. Bu yerda Abdullohning do'koni bor, shunga girmas burun Qo'sha Darvozaning oldi tarafida o'zi bu yerda yana mebel sotadigan do'kon bor shu yerda. Yo'lni bo'yida bu yerda. Shuni oldinda topchanlarni baholarini bilib berishga harakat qilamiz do'stlar. Eng kichkinadan boshlaylik. Ikkisi bir razmermi yo ustundagi? 3'e 2 razmeri. 3'e 2 razmer, ha? Bahası 2 milyon gelişti. 2 milliondan kelishib beriladi. Adrese kadar доставка sonucu bo'ladi. Ha, adresine qarab доставка совка ichida. Uchlikdan ishlangan, ha? Maqsadi maqbul. Pastindagining Keyindagilar razmeri 3,5 2,5. 3,5 2,5. Puli 3 milyon aytib qaytib beramiz. 3 million aytilib turibdi, qaytib beriladi. Xohlasa oqqa bo'yalgan, xohlasa sariqqa bo'yalgan. Ha, bu sariq bo'yalgan ekan, bu oqa. Доставка установка bo'ladi. Xorazm taraf ham o'tamizmi? Xorazm taraf ham o'tamizmi доставка? Telefon tamasida so'rashamiz. Ustunda, ha? Bu yoqda yana ikki ham sariq elisi bor ekan. Xohlasa klub buni xohlasa past ketadi. Ha, Bu hozir 2 million sariq цвет i. 2 milliondan, ha, sariq цвет. Pokiston ketdi. Qalin zo'r. Bu yoqda yana pachkalari bor xolos. Zo'r, gap bo'lsin degan hamma sotki. Orqa taraflari, oyoqlari kattada 3 oyoq bo'ladi ekan. Ishdan qo'yma, ishdan ishlangan. O'yma naqshdan. Shunda bitta doirni chizaman pastindagi. Bitta dairemi 2 million 900dan beramiz. 2 million 900 aytib beramiz, ha? Bizning kanaldan kelsalarni. Salom To'rtko'ldan kelib deb kelaverasiz. Adinalini ham aytib beraylik bularni. Bular 1 million 600dan bular Malibudan adinalik. Bular 1 million 600 ming so'mdan. 2,5 metr uzunligi, eni 90. 2,5 metr uzunligi, eni 90, ha? Teyi ochiladi. He. Mexanizmlarni. Zo'r, мощный deb ishlangan ekan, zo'r. Ajoyib baholar. Zo'r, yana bu yerda esa boshqacha xilisi bor ekan, matras xili. 1 million 800dan qaytib beramiz. Bunga matras tashlab ishlanadi. Matrasi bor. Boshqa hajm svetlari bormi? Necha so'mda deysiz? 1 million 800dan qaytib beramiz. 1 million 800 mingdan qaytib kelishib beriladi. Naqshlar ham ya'ni 5 ning chiroyli ishlangan. Keyin ular bor. Endi usti. Qalinroq ham tegi cho'ng'iroq bu. Bu bahasi 2 milliondan qaytib beramiz. Matras qalin, ha? Qalinroq bo'ladi bu. Bo'shgina ekan. Telari ham ochiladi. Ham ochiladi, cho'nqirroq. Necha so'mdan deysiz? 2 milliondan kelishib beramiz. 2 milliondan kelishiladi. Bu yondagilar materiallar. Mana tey ochiladi, ha? 1,5 milliondan kelishib beramiz. 1,5 milliondan kelishiladi. Milliondan kelishiladi. Bu ham qalin ekan. Ha, bu. Ha. Xohlasa bu, xohlasa bu, xohlasa. Keyin Rengini farqi yo'q, ha? 900 ming so'mdan kelishib beramiz. Eng arzon 900 ming so'mdan. Kelishib beramiz. Ajoyib. Zo'r. Har xil mebellar bor, кухонный mebel, boshqasi, shkafi, hammasidan bor. He. Ko'rib turibsizlar. 6 eshik, 3 eshik, 4 eshik. Shkaflarni aytib ber ekan. Bu 4 eshikli Bulay 1 million 600dan qaytib beramiz. 1 million 600 dan kelishib beriladi. Yana pishgandan prostodan fasedani qo'yilgan. Mushlari, chon taraflari. Bunisi arzonroq variant ham bor. Bir yon taraf polki, bir yon tarafi kiyim salon, ha? Yana bu bor ekan, 3 eshikli shkaf. Bu 3 eshikli. Bular 1 million 400dan qaytib beriladi. 1 million 400 dan qaytib kelishib beriladi. 5 to'y olib bular. Ha. Qarashni xilizam bor xolos. Короче, yuzdan bor. Bular 6 eshikli bular. 6 eshikli necha so'm? Bular 2 million 2 million 400dan qaytib beramiz. 2 million 400 ming so'mdan qaytib kelishib beriladi. Zagrab 8 eshikdan 10 eshikdan aytib ishlab beramiz. Zakaz bilan necha eshikda ishlab berasiz? Ishlab beramiz. Qalan rengi. Bu yondan bu ayni. 4 eshik. Ey bo'lan o bo'lan. Ular patinga qo'yadigan bular. Bular 500 ming so'm qaytib beradi. Ikki tanasi. Ha, eshik oldini patinga qo'yadigan, polka. Yopilib turadigan. 500 ming so'm, 500 ming so'm qaytib keladi. Qaytib kelish beriladi. Damlama eshik. 1 million 600 dan bor. Bular 1 million 600, ang? Bu 3 eshik, bu 4 eshik. Bu 4 eshik, bir yon tarafi полка. Bir yon tarafi. Bu 3 eshik. Yaxshi, yaxshi. 4 eshikli necha so'm, 3 eshikli necha so'm? 3 eshikli 1 million 400 dan kelishadi. 1 million 400, 4 eshikli 1 million 600 dan 1 kelishadi. million 600 dan kelishadi bu. Boshqa. Перекошка. Ha, tayyor emas. 1 million 100 bor yana. 3 eshikli arzonroq so'raganlar o'sha kelib qoladi. Arzonroq so'raganlar o'sha kelib qoladi. Ichida seyf ham bor ekan. Ichida seyf ham bor. Vakuum qulab qo'ygan ustalardan uchiq qulab qo'ygan. O'zi oston yopadi ekan. Arzonroq to'sagan bo'lsa, quloqlar yoqsidan bo'ladi. O'zi oston yopiladi ekan. To'xtab. Просто o'tkazib oladi. Zo'r. Har xil mebellar bor ekan. Telefon nomerini aytib bering endi. 90lik 90lik 707 707 75 00. 75 00. Shu nomerlarga telefon etib, WhatsApp, Telegram bor. Ava, telefon etib kelsanglar bo'ladi, topchan olib ketsanglar ham bo'ladi, har xil mebellardan olsanglar bo'ladi. Свет yo'q-ku. Keyingi videolarda, do'stlar, hozir ichiga kirib ko'rsatadim. Свет yo'q bozorda bugun. Ha. Keyingi videolarni, ichki videolarni ko'rsatib, shularni kommentariyada yozsangizlar, xudo xohlasa sizlar so'ragan videolarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, bir-bir layklarni bosib, topchan izlab bilgan yurtdoshlarimizni arzon yeridan xudo xohlasa ko'rsatdik sizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.